Endi jamoa haqida so'rab endi nima haqida so'rasiz? Endi
umumiy qilib hisoblanadi. Bu hozir trenerni yoki futbolchini aldatish bu noto'g'ri hisoblagan bo'ladi. I jamoa bitta hisob bo'lmaydi. O'sha uchun men Navbahor jamoasini yoki murabbiylar shtabini muhokama qilmoqchiman. Bu umumiy hisoblar. Navbahor jamoasi necha yildan beri o'sha ko'rasini oldiga asosiy maqsad chiqdi. Maqsadini ko'p tutish maqsadini qo'yib kelyapti. Jamoaga bo'lgan e'tibor juda ham yuqori. Hozir jamoaning tarkibini olsak, 7-8 ta terma jamoa ichidagi bor. Bu jamoaga bo'lgan e'tibor. Bu murabbiylar shtabini o'sha qarorlari. O'sha uchun umumiy qilib mujassam qilib aytamiz. Yaxshi jamoa oldiga maqsad qo'ygan jamoa O'zbekistonda hozirgi paytda eng yaxshi jamoa. Tarkibga ham murabbiylar shtabiga ham qarasangiz bu narsa ko'rinadi. Rahmat. Muvaffaqiyat tilaymiz.